Nima? Siz Alloh taolo sizni hamma dunyodagi g'amlaringizni o'zining zimmasiga olib qo'yishlikni shu Voqea surasini o'qish qo'yishlik bilanlar bo'lib ketadi deb o'ylayotsizmi? Voqeani xotiningiz kunda o'qiydi, siz ko'chada yuribsiz, maza bemaza lag'v bilan. Unaqa bo'lmaydi, birodar. Alloh taolo qalbingizga sakinat, xotirjamlik tushirishini xohlayapsizmi? Bu jonni qiynash kerak. Bu jonni tozalash kerak. Bu jonni nima qilish kerak? Mehnatga solish kerak. Mana duoni 10 ming marta o'qisa kambag'allik ketadi, qarzidan qutulasiz, faqat duo qiladi o'tirib olib. Bir oy chiqmasdan duo qil, lekin televizorni ko'radi. Telefonda yotadi. Maza bemaza ishlarni qiladi. Gunoh ma'siyatdan chiqmaydi, duoni qilaveradi. Endi tushunyapsizlarmi nimaga bizning duolarimiz ijobat bo'lmayapti? Xullas, jonni qiynaysiz. Xohlamaydigan ishga majbur qilasiz, shariat buyurgan ishlariga keyin kutasiz.